Vaqt o'tib borgani sayin zamon ham u bilan ham nafas rivojlanib bormoqda. So'nggi vaqtlarda axborot texnologiyalari o'zgarishi yanada mukammallashib borishi kun sayin sezilmoqda. Bu esa yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash, fuqarolarga tezkor xizmat ko'rsatish borasida har bir xodim o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lishi zarurligidan bir dalolatdir. Yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari ham boshqa ayrim soha vakillari kabi to'g'ridan-to'g'ri fuqarolarga xizmat ko'rsatuvchi, ular bilan har kuni, har daqiqada muloqot qiluvchi kasb egalaridan biri. Aholiga ishonchli va sifatli xizmat ko'rsatish uchun oxirgi o'zgarishlar va yangiliklardan xabardor, sohasiga oid ma'lumotlarni puxta o'zlashtirgan xodimlar zarur. Shuni inobatga olgan holda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining bir qator yo'nalishlari bo'yicha xodimlarning malakasini oshirish choralari ko'rilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahar hamda viloyatlarda xizmat olib boruvchi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalari xodimlarining malakasini oshirish maqsadida tegishli taqsimot asosida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati binosida o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Mashg'ulotlar davomida xodimlarga sohaviy yo'nalishlari bo'yicha tegishli ko'nikmalar va ma'lumotlar yetkazildi. Hozir esa ularning bilim va saviyasini tekshirish maqsadida yakuniy sinovlar qabul qilinmoqda. Jarayonlarni kuzatib boramiz. Mashg'ulotlarning kunlik tartibi qat'iy belgilandi va mas'ullar tomonidan nazorat ham ta'minlandi. Xodimlarga o'z yo'nalishlari bo'yicha rejali tarzda o'quv darslari tashkil etildi. Qonunchilik hujjatlari yuzasidan ularning ma'nosi, maqsadi, belgilangan vazifalari batafsil o'qitildi va uqtirildi. Men ushbu o'quv mashg'ulotlariga Navoiy viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan qatnashyapman. Bizlarga birinchi navbatda kun tartibiga asosan sport mashg'ulotlari o'tkazildi. Undan tashqari o'z sohasining mutaxassislari tomonidan prezident farmon va qarorlari, Vazirlar Mahkamasi qarorlari, Ichki ishlar vazirligining tegishli buyruqlari o'rgatildi. Kelgusida o'z hududimizga borib, fuqarolarga sifatli va tezkor xizmat ko'rsatamiz. Xodimlarimizning malakasini oshirishdan maqsad ularni bilim va ko'nikmalarini yanada mukammallashtirish, takomillashtirish. Kelgusida ularni fuqarolar bilan bo'lgan muloqotda fuqarolarga tushuntirish ishlarini olib borishda qo'l keladi. Bundan tashqari o'quv mashqlari davomida barcha yo'nalishlar bo'yicha o'z mutaxassisligiga ega bo'lgan bilimli rahbar xodimlar, bundan tashqari boshqa vazirlik va tashkilotlardan chaqirtirilgan mutaxassislar darslarni mukammal ravishda o'tkazilib, xodimlarga to'liq tushuntirishlar berib borildi. Mashg'ulotlar yakunida esa o'tilgan darslar bo'yicha sinovlar qabul qilindi. Shuningdek, mas'ul rahbarlar, tashkilotchi xodimlar ishtirokida o'quv darslarida qatnashgan har bir xodim suhbatdan o'tkazilib, o'z bilimini ko'rsata olgan, ijobiy natijalarga erishgan xodimlarga sertifikatlar taqdim etildi. Bu kabi o'quv mashg'ulotlari nafaqat ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalari xodimlari uchun, balki yo'l harakati xavfsizligi xizmatining boshqa tegishli yo'nalishlarda xizmat olib boruvchi xodimlar uchun ham tashkil etilishi reja asosida belgilab olingan. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda, shuningdek, fuqarolarga sifatli, aniq va tezkor xizmat ko'rsatilishida tashkil etilayotgan ushbu mashg'ulotlar albatta o'z samarasini ko'rsatadi.